Xoş. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimizning mehmonlari. Bugungi videomizda Otun bozoriga keldik. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasidagi Otun bozori. Ushbu narxlarni yoritib beramiz. Bugungi chislo 3-sentyabr 2023-yil. 5. Buni shaftol dedingizmi? Shaftola bu. Polni shaftol. O'sha dakansa shunaqa bosilgan-a? Vakansa mana shunaqa bosilgan ekan, mana katta kichik. Narx qancha bu? Aka narxi? 5.5 sotilyapti. 5 million so'm. 5 million. 5 million so'm ekan, mana shu to'la Isuzu'dagi shaftolar. Bu yangi kesilganmi ekan? Ha, kecha kesilgan. Kecha kesilgan ekan. Bugun bosish kelibdi. 94lik nomer shu mi ekan? 94lik 495 95 85 ga aloqaga chiqib o'rasizlar ekan. Aka 5 millionga qaygacha dastavka? Dastavka shu 10 kilometrgacha. Radius 10 kilometr. Ya'ni Bo'yda tumani bo'yicha. Bo'yda tumani. Qo'shni Bog'dod, Uchko'prik. Ha, kelishilaveradi. Kelishilaveradi. Kami 15 dan? Yo'q, 5. Bo'larimi? 5 million. Bo'lari 5 ekan. Sizda bo'lan pastayanmi? Ha, bo'ladi. Har doim bo'ladi. Aga shuni o'rni o'rib bo'lsa-chi? O'rib bo'lsa 7 6.5 7 ga to'g'ri. Qimmat ketadimi? Mana masalan. Bu nima o'tini? Shaftol. Tushunarli. Mana aloqaga chiqib olsa telefon raqamlarini oldim. Bu ham sizga qarashlar. Ha. Bu o'rek ekan ha bu? O'rek. Sizga qarashdimmi? Qancha bundan? 3.5 million. 3.5 million so'm. Hoy, sizni ko'rsatib qo'y. Sizni nechta tonna oladi? 5 tonna oladi. 5 tonna oladi. Deyiladi aslida 4. Ha, 10 tonnaga to'ldi. Ha, bo'ldi. O'rek o'tin ekan. Bu qanaqa mashinada? Kia Bong. Kia Bong kattasi. Kia Bong kattasidan. Narx qancha buni aka? Narx 3.5 million so'm. 3.5 million so'm. Tepasiga to'g'ri. Ochilmagan. Bo'ldi, bo'ldi, hozir aka. Xo'sh, aka buni narxi qancha keyin? 3.5 million. 3.5 million. Yo'q, aka, bularni aytaman. 200 ming tushib beramiz. 3 million 200 ming so'm. Dastavkasi? Qilib beramiz dastavka. Qayergacha? Radius nechi kilometr? 50 kilometrgacha qilib beramiz. Ya'ni Qo'qon territoriyasiga qilib beraverasiz. Qo'qon territoriyasiga qilib berilar ekan. Bu gideta quruq ekan-a, pashti, ha? Ha, shirakayibdi. Shirakay 50%. Ha. Shuni hamma shunaqa quruqlar, katta-katta. Sizda pastayani bo'ladi. Bo'ladi. Nomeringiz? Yil 12 bo'ladi. Yil 12 bo'ladi. 99. 99 lik. 225 50 70. 225 50 70. Aloqaga chiqib olasizlar, mana shunaqangi o'rib o'tirib kerak bo'lsa. Bitta kiyan ko'rsatib qo'y aka. 1 tonnalimi bu? 1 tonna. Uzunligi 285. 285 bo'lar ekan. Balandligi necha? 2 metrmi? 175. 175 ekan. Aloqaga chiqib olasizlar, yil 12 oy bo'ladi ekan mana shunaqangi o'tinlar. Hammasi o'rib o'tin ekan. Aka, boshqa o'tinlar ham bo'ladimi? Yong'oq. Yong'oq bor. Top berilaveradi. Hozir ham bor yong'oq. Yong'oqsi. Narxi o'zgaradimi? Mana. Narxi 2200 ming so'm, 2300 ming yong'oq. Ha, 2200, 2300 ekan yong'oq. Bo'ldi, tushunarli. Rahmat aka. Salomat bo'lasiz, bir rasmga o'tirsak. Xo'p, men. Qancha ekan bu? Bitta 100 ta adam. Qancha ekan aka bu? Ya sotildimi? Ha, sotildi. Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? 2 million 250 ming. 2 million 2 million 250 ming so'mga baraka bo'pti. Yuklashyapti ekan yerga mashinaga. Parter 2 ga. Bormi yana aka yana? Nomer qoldirib qo'yamizmi? Chet telefon raqamimiz nechilik? 94lik 559 3004. Dastavka? Bozor va biznes aka. Bozor? Bozor va biznes. Bozor va biznes. Aloqaga chiqib olasizlar, mana munosib baraka bo'pti, yana bor ekan ularda. O'rib o'tam. Akalar qancha ekan bu? 2.5 million kami bor. Sizga qarashdimi? 2.5 million kami bor. O'rib o'tam ekan-a? O'rib o'tam. Ko'rib o'tdim. 2.5 million kami bor mana shu holatda. Kami qancha? Bularni aytib ko'ring. 2 million 300 mingdan qilib beraveradi. 2 million 300 ming so'm. Dastavkasi? Dastavkasi ichida. Qaygacha? Shu rayon bo'yicha-da, Bo'yda rayon. Bo'yda rayoni bo'yicha? Ha, rayon bo'yicha. Tushunarli. Ozgina qo'shilib qoladi, yo'l kirasiz. Nomeringiz? 94lik. 94lik. 131. 131. 11.54. 11.54. Her daim bo'ladi mana qasam. Her daim bo'ladi. Yil 12 oy bo'ladi. Yil 12 oy bo'ladi. Aloqaga chiqib olasizlar. Boshqa yana yong'oq, tut. Tut. Bormi ular ham? Ha. Ular ham. Gilos. Hammasidan bor ekan. Aloqaga chiqib olasizlar. Bular Kia Bongo 3 ta ekan.
Hoş labo qancha bo'layaptikan? Bu odam Allah labo. Kibasi olgan. Hoş nabir ko'rdim bor ekan. Polvon qancha ekan bu? Ey polvon, o'tin qancha? 700 ming so'm kami bor. Qanaqa o'tin? Katta bir sep, yong'oq chinor. Labodan ketdi. Labodan ketdi ekan. Stol suldan qolganda endi bu. Labodan katta ekan bir sep. 700 ming kami bor. Kami qancha? 600 qilib beradi. 600. Dastavka qaygacha? Dastavka ketaveradi. Yo'q, masalan Anjondan telefon qilsa, olib borib bermaysan 700 ga, olib borib beraverasan. Berilgan bu. Olib borib berilaveradi ekan. 700 ming. Quruq o'tin, yong'oq, chinor. Nomeringiz? 90. 90lik. 509 0971 0971 ga aloqaga chiqilaveradi. Yana bor, Sirob. Bor. Sheyx Rahmat, o'zingiz bersin. Dehqonchilikdan tushunamiz. Aka, o'tin qancha ekan bu? 3 million. Qancha? 3 million so'm. Bu 50 ekkimi, 53mi? 52. 52. 3 million so'm ekan. Bu ham sizdanmi? Aka, kami qancha buni? Bo'larmi? Dastavka qaygacha? Bu Bo'yda rayonigacha. Chukoprikka, Bog'dodga ham olib beraverasan. O'rig o'tin. O'rig o'tin. Nomeringiz? 94. 559. 81-84. Har doim bo'ladi. Yil 12 oy bo'ladi akamizda shunaqangi o'rik, qattiq o'tinlar. Ha, mollar ham sizlardan. Bu 500 ming so'm. Bu stol suldan chiqqan atxot, ha? Shundaymi? Yong'oq, chinor, qattiq o'tin. Kami bormi aka? Bo'larmi? 500 ming so'm ekan. O'tin mana ko'rib turibsizlar, qattiq o'tin, hammasi standart o'sha. 45, 40 santimetr daralangan. Shuni pechkaga solasiz, yonadi. O'tin deb qo'ying. Ha, nomerlar yozib qo'yasizmi? O'tin. Ana mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar ekan. Xolasalang 52 da, xolasalang Laboda. Xolasa Isuzu'da. Xolasa Isuzu'da. Mana shu nomerlar. Screenshot qilib olsalang, har doim bo'ladi, ana aka. Yillik to'y bo'ladi aka. Dastavkasi ichida. Bu ham sizga qarashli. Isuzu'da. Qancha bu? Qancha bu? Bu xo'ja ham bormisiz? Bormiz aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tushunmisiz? Qancha kam bu? 3 million kami bor. 2 million 600 ming. Bo'lar ya? Bular 2600 ekan. Bu tevasini olib qo'ygan. Bu da qansa emasmi? Yarimdan o'tgan. Ya 3dan 2 qismida xuddi shunaqa bo'lib turdi. Shuni aytib qo'yaylik, 3dan 2 qismi, hurmatli olmasa katta o'sha 5 tonnalik sizingni. 3dan 2 qismi. Boshli yo'qda. Bu material nima bu? Material chinor, qayrag'och, yo'q. Qayrag'och, qattiq o'tin ekanda. Razmerga tilingan 50-40 cm. Tayyor, bizga olamiz aka, xudo xolasa. Tayyor, bizga bor. Tayyor, shuni olib boradi aka. Yaqa uradi. Ularni qancha dedingiz? Dastavkasi ichida 2600. Dastavkasi qaygacha? Qo'yiladi, shu ko'prik bo'ladi. Qo'qon territoriyasi bo'yicha dastavka qilib berilaveradi aka. Hozir rasmga olib qo'yaylik, bo'ldi. Telefonaman yana shu ya. To'g'risi yaxshi chiqmayapti. Yangiqo'rg'on o'tin bozori. Yangiqo'rg'on o'tin bozori. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Bo'ldi, rahmat akalar. Salomat bo'lasizlar. Xo'sh, mana bittami, yana bitta laboda bor ekan. Xo'jayin, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Yuzingiz? Ha, sekin. Qancha endi bu labo? Labo 1 million. 1 million so'm. Nima? Nima olaga chiqib qolmasin. Hamma o'tindan bor. Hamma o'tindan bor. Yong'oq, tut. Ha. Aralash. Aralash, ha. Kami bormi? Bor. Qancha qilib berasiz bularni? Sheylarga 9, shunaqa so'm. Dastavkasi ichida. 9 ming so'm ekan. Bu yerda o'sha yong'oq ham bor, o'rik ham bor, tut ham bor. Bunaqa sasnapasnalar ham bor ekan-a. 9 ming so'm ekan. Bularichi? Bunisi ikkalasi. Ha, persep bilan mana pereshkovoz 1 million so'm. Kami bormi? Kami bor. Qancha? 9 ming. 9 ming so'm ekan bu ham. Aloqaga chiqib olasizlar. Cheklanmagan miqdorda yetkazib berilaveradi ekan. Nomeringiz? 95lik 801 83-99 ga aloqaga chiqib olasizlar. Manzil Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangiqo'rg'on o'tin bozoridan bo'lyapti. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar, hurmatli do'stlar. Cheklanmagan miqdorda yil 12 oy bo'ladi ekan har doim.